o'zini emas o'sha uchovi bitta bo'lsa qonunga ish qo'zg'olim. Haqiqatdan aka zo'r narx aytdingiz, 10 millionga sotilib ketadi xudo xohlasa. Qolgan odam shu kommentariyada mani oldim deb aytib qo'ying do'stlar. Assalomu alaykum barcha bizni kuzatib turgan vatandoshlar, hurmatli hurmat foydalanuvchilar. Sotilgan to'rboz sementali buzoqchalar bor, bu qachon o'rnatilguncha. Manzilimizni birinchi aytaylik, Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Qoratepa shaharchasi, mana Qoratepani svetoforidan Farg'ona kanali bo'yiga chiqaverishda. O'ng qo'lda Hayot akamiz uyi, Iftixor ko'cha 90-chi uy. Kelaverasizlar. Bu yerda to'rboz chiroyli sementalchalar bor. Narxlari ajoyib qilib ko'rsatib sizlarga videorolik qilamiz. Videomizda xato va kamchilik bo'lsa oldindan uzr so'rayman. Yoqsa birdan like bosib turib do'stlaringizga ham ulashishni unutmanglar. Kanalimizda mehmonlar ekraningiz pastiga o'ng tarafida qizil podpisatsiya yozuvi yoki o'zbekchasiga obuna degan tugma chiqadi, o'shani bosib qo'ying. Shunda biz kirib boradigan videolardan birinchilardan bo'lib ko'rib olasiz. Kommentariya bo'limlarida fikrlaringizni kutib qolamiz albatta do'stlar. Sizlarni ko'p kutmagan holatda videorolikimizni boshladim. Telefon qilib yana savdolashib oladigan xonasiga chiroyli videorolik qilamiz. Qani boshladik. Navbatdagi xonajinimiz o'sha qisir boqmaga deb atilayotgan eti boshi baland. Kurak buzibdi o'zi. Kurak buzibdi. Hali chiqargani yo'q, buzibdi. Sal qorong'roq bo'lib yur mana. Sal qorong'roq qilaylik. O'najon. Aytaga buni ochiqroq chiqarish imkoni bormi? Qorong'u bo'lyapti hozir. Hozir buni olsak mana uni ovozlar cha nima qiladida? Qalan qiladimi? Kulkiydida. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mana. Semiz o'najon so'raganlarga so'qim qilib beradiganlar bo'lsa ham ketaveradi. Zo'r. Albatta, zo'r ketadi. Pastlari bilan erkalari bilan misol yorug'roq olaylik mana. Uni osalar ham baqa olgin, mayoqqa haydab qo'y. Muzeylarda. Aka bu narxi nech pul endi? Uni narxi 11 million kami bor. 11 million kami bor. Sen. 11 million so'm kami bor ekan buni. Buni ham hayit qurg'on hayitiga buni ham so'yadiganlar bo'lsa, duo qolasa, buni ham so'ysa bo'ladi. Albatta. Yaxshi. Holatlari zo'r. Ha, videomiz eng chiroyli joyini boshlaylikmi? Ha. Kichkintoylar. Aka, bu yerda 4 tami? 4 ta. Bitta sementalga qo'shilgan. Bitta enaga qo'shilgan 4 ta semental bu qochalar. Nechta turavoyamsi bu qochami? Yo, bitta qonajin, bitta qocha. 3 ta bu qocha. Bu sementalmi yo? Mana Eston bitta, mana shu Eston. Eston qo'shilgan. Qolgan uchovi semental. Semental. Ana u katta o'zini bolasi. U bilan hozirgi bilan ushlab turdi shuni. Ana u o'zi o'zini bolasi. Bo'ldi, bolani zo'r bergan ekan. Ashu o'zini bolasi. O'zini bolasi ham sotiladimi? Kelish qol. Hat sotilaveradi. To'rov bo'zi sotiladi. Enasi qoladi xolos bizga. Sementalchilar nech puldan? Ko'pchilik so'raydi, yoshlaridan mana. Bu necha oylik mashlar hozir? Mashu hozir 40 oylikda bular. Bo'ldi. Mana o'zini bolasi 2 oy. 2 oylik o'zini bolasi. Bular bo'ldi, bo'ldi, hozir o'zimi yana oshib. Hojak bor, vaqt olgin, hojak bor, vaqt olgin. Hozir o'tamiz. Bitta-bitta ko'rsataveraylik hozir. Xo'p. Bu ham 40 kunlik, narigi 2 oylik. Bu o'lchovlari 40 kunlikda bular. Semental bu qachalar qanchadan? Xo'p. Mana bu o'najon. Bu o'najon. Mana Eston. Eston bu qacha? Bu qacha, u bu qacha. Xo'p, yakkasiga qanchadan? Bo'ldi, bo'ldi. Baqaydagim, o'g'lim. Chiqar baqa, ochakva. Bo'ldi, bo'ldi. Yana borib unadilik qilib ko'rsatamiz. Eston, semental, semental, bu ham semental bu qacha. Qaydaga qanchadan endi bir narxini bir bu tarafga o'taylik bo'lsa o'zimiz ham. Mana bu enasi, bu enasini ham bitta olib qo'yinda. Lekin bu nechinchi tug'ishga onasi bu? Nima deysiz? Nechinchi tug'ishga bu? Uchinchi bolasi mana shu. Uchinchi bolasi hali sut og'layotgani yo'q bundan. Ya, bu to'rtta bo'zi emayapti, buni 25-30 ta suti bor, mana shu to'rov bo'zi mana shuni emadi. Hammasi o'zini bolasidek qabul qilib olganda bu sigir. Sementalar shunisi zo'rda, qo'sha olaveradi. Aka, narxlarini ayting bir. Xo'p. Mazza qilsam odamlar bir yopishtirib ayting bir. Olgan ham sotgan ham baraka topadigan qilib. Jasurbek, bularni bo'lishini aytaveray, ha? Aha. Suvdasi yo'q, ha? Shunaqa qilaylikmi, suvda qilaydigan qilib ayting. Siz aytavering, yana tushuntiramiz. Yo'q, shunaqa qilaylik. Bo'ldi, xo'p, ayting. Mana 10 million. Kattasi 10 million. Kattasi 10 million. Xo'p. Mana uchovi, mana uchovi bir joyga bo'lsa, 7 milliondan. Zo'r aka. Bo'ladimi? Zo'r. Uchovi bir joyga bo'lsa 7 milliondan. Bu o'nadincha ichiga ketib qoladi. O'nadincha ichida ketadi. Aha. Uchtasi bir joyga 7 milliondan, ana o'zi kattasi 10 million. Do'stlar, ulgurib qolinglar. Zo'r narxlar aytildi. Albatta, videoni oxirigacha ko'rayotgan insonlar bo'lsa, mazza qiladi ishqivoziga mana.
Simental, toza qonli bular. Toza qonli tekshira olaveradi qonini. Ha, mana bu ularni qaranglar, u 10 million deyapti. Mashina biroz kattaroqini men bozorda aka nima bas 15 milliondan sotishgan, o'zim ko'rganman. Mashina bitta olib chiqaydi mana. Aka, o'zim ko'rganim zo'r narxga aytdingiz. Sal sizlardan qo'rqyapti-da. Yo'q, to'xtang, to'xtang. Bitta olib chiqaring. Bitta ko'tib olinglar. Do'stingiz olib chiqaylik-da. Siz baqa qochingda, men o'zim haydayman. Ey, qan chiq endi. Ha, shit, mana do'stlar. Uzr. Ana o'zini bolasi emas, ashy emayapti. Oshini olingda. O'zini bolasi, lekin o'zi bolasiga qilib olgan. Bu ham 7 millionlik, bu qancha? 7 million mashina. 3 yo bitta olsa 7 million. 3 yo bitta olsa 7 million. O'zini bas. O'zini bas o'sha, 3 yo bitta olsa. Mana unga ish qog'oz bo'lim haqiqatan akas. Zo'r narxatingiz. 10 millionga sotilib ketadi, xudo xolasa. Qolgan odam shu kommentariyada mana oldim deb aytib qo'ying do'stlar. Bu qanchani? Onasini ko'rib, bolasini oldigan joyida hozir. Onasi ham kichkina narsa bas ekanda. Hali jon metrda olib keling, shuni metrlaymiz. Ana Hojakbar bor, metrda olib kel. O'zini. Bolasi ham zo'r. Do'stlar, sementalchalar. Qancha? Ha, aka, buni adini video qilaveraylikmi? Qaysini? Ana shu videoni adini tashlayverayin, nozlardan tashqari. Farqi yo'q, bitta tashlayvering. Bo'ldi, xo'p. Necha ekan aka? 150. 150 ekan bu. Boshini ko'tarsa, bir oldimi yetmish ketaveradi. Yo, biz boshidan olmadik. Ha, yelkasidan olmadik. Mana shu o'rtadan oldik-da, haliga kallasini u boshqalarga o'xshab osib naqmaylik. Ko'ryapsizmi, tepada ham baylanib osilgan baland ko'rsatish uchun-da. Mana. U ko'tarsa yana baland bo'laveradi mana. Qatagan bo'yi bilan to'qasasiz mana. Baland bo'laveradi bu. Bolani yemishini. Narxlar ajoyib. Telefon qilinglar, ekranda nomerlar bor. Zo'r narx bo'ldi. Yosh ko'chatchalar ham mana 7 million so'mdan 3 yo bitta bo'lsa 7 million so'm mana. Yana o'zingiz bordir, oddiy sigirga ham qo'shsangiz, emdirsa agar bolasi. Emmadi, emmadi. Yo'q, sigir qo'shib olsa zo'r. Bonusga olib ketadi mana. Keyin bularga Jasurbek asl nimani kepay boru? Hozirgi yemdi. Anaqami? Tegirmon kepay bo'lsa yana yaxshi bularga. Tegirmon kepayda biz ham uni jomga qo'yib qo'yamiz, bular yeb turadi. Xolasa enasini yemib, xolasa shunaqa qilib. Sekin-sekin o'rgatyapsiz. O'rgatyapsiz. Kepay ham yeyishni boshladi bular. Yemdi, anaqa o'tibdi. O'tishni ham boshladi. Buni shoxi kuydirilgan. Biz shoxlarni kuydirib qo'ydik bularga. Shoxlari kuyilgan tayyor. Tayyor xolasa. Narik bu qachona kecha uni hali kibarsa. Unga qarab doktor aytdiki, 45 kun bo'lganda kuydirish kerak dedi-da. Hali bir oylik deb uni kuydirmadik. Bo'ldi. Do'stlar, telefon qildilar, ma'qul kelsa. Mana shuni ham onasining o'zi bo'lib qolgan, bunimi farqi yo'q. Bitta savdo qilsa ham bo'ladi, uni adil telefonda kelishadi. Sotaveramiz, bitta bo'lsa ham sotaveramiz. Sotaveramiz, sotaveramiz. Bu haligi onasi qoladi, onasi ro'zg'ori qoladi. Havas qilgan odam bitta boqaman desa, men shuni bitta hammasini ulgurji sotaman degan joyim yo'q. Alohida ham sotaveramiz. Bo'ldi. Keyin buyini bo'yini ham o'lchab qo'yamiz. Ey, bo'ldi. Xo'p, mana shu onajindikini o'lchaylik. 95 bo'ldi. Shu 1 metr narigisi balandroq. U baland. Qoch hojaki bor. Bu 86. 86. 86. U qulog'ida baldag'i bor, 86. Teston 92. Teston 92. Narigisichi? Qo'shdi. O'zi baqvadroqda endi bu. O'zini bolasi qoldi, to'xtang hozir. O'zini bolasini o'lchaylik. Yana o'zini pastga tashlayapti bu. Ja. 95. Qo'ylari ham aytib o'tib ketdi, yo'qsa sigirimiz sal turib qoldi. Tagida aqa-baqa pollari yurganiga. Telefonlashlar ma'qul kelsa, savdolashib olinglar mana sizlarga. Ena bog'lardan, qisir boqmaga va buqalardan ko'rsatdik do'stlar. Mana hammasini ma'lumotlarni berib ketdik. Telefon nomerlari bor. Narxlarni birma-bir yana kelishib olaverasizlar mana buqalar.